kunlardan bir kuni ikkita aka uka boshqa bir odamni qo'ltiqlab, qo'llaridan ushlab Hazrati Umarni yoniga olib kelishdi. Ma'lum bo'lishicha, u yigit bu ikkisini otasini tosh bilan urib o'ldirib qo'yishgan. Yigitlar uni bu qilgan ishi uchun qonun, shariat nima desa, shunday jazolanishini talab qilishyapti. Ya'ni qatl etilishini talab qilishyapti. Hazrati Umar dedilar-ki, bu gaplar rostmi? E'tirozing bormi? Yigit aytdi, hech e'tirozim yo'q. Voqea qanday bo'ldi? Voqea yigit safarda edi. Otini bir joyga qo'yib o'zi suv ichmoqchi bo'ldi va yoki boshqa. Oti boshqani xurmosini yeb boshladi. U otni o'ziga tegishli bo'lgan xurmoni yeyotganini ko'rgan bir odam u otga qaratib jahl bilan tosh otdi. Va u tosh endi u otni qayeriga tekkan bo'lsa, boshiga tekkandir. O'sha joyning o'zida u ot nima bo'ldi? Nobud bo'ldi. Yigitni yaxshi ko'rgan ot edi u. Bitta ot edi. Hayotiga bog'langan bir boshqa bir rishtasi bordirki, jahli chiqdi yigitning ham va o'sha toshni o'zini qaytarib tosh otgan odamga qarab otgandi. U tosh u odamga tegdi va u odamni ham nima qildi? Nobud qildi. Voqeadan xabar topgan, otalari o'ldirilgan, tosh otib o'ldirilgan bu ikki yigit otni egasini ushlab Hazrati Umarni oldiga olib kelishdi va adolatni qaror toptirish uchun, ya'ni otalarini o'ldirgan yigitga jazo tayinlanishini talab qilib turib olishdi. Va u yigit ham, otni egasi bo'lgan yigit ham hech narsani hech bir nuqtada inkor etmayapti. Shunday bo'ldi. Menga shariat qanday jazoni ma'qul deb bilsa, men bu dunyoda mo'minman, musulmonman. Bu gunohim bilan u dunyoga, Allohning yoniga ketishni istamayman, jazolanishga tayyorman. Endi bu orada musulmonlar, o'sha paytdagi sahobalar yig'ilib kelishdi va yigit aytdi, men qarshiligim yo'q, roziman jazolanishga, boshqa aybimni ham tan olib turibman, e'tiroz bildirmayapman, faqat bir muammo bor. Meni yurtimda bir yetimni moli menga omonat qilib berilgan. U yetim hali kichkina bo'lgani uchun men uni haqini bir joyga ko'mib qo'yibman. Agar men hozir o'lib ketsam, bu omonat meni bo'ynimda qolib ketadi. Agar ruxsat bersangiz, Hazrati Umar, men borsam-da bu muammoni hal qilsam. 3 kun ichida qaytib kelaman. 3 kun ruxsat bersanglar bo'ldi. Hazrati Umar aytadilar-ki, buni iloji yo'q. Sen o'limga mahkum qilingan bir odamsan. Biz seni tanimasak, boshqa bir yurtga ketsang, hech bir nima yo'q seni qaytib kelishing haqida. Faqat bitta yo'li bor. Kimdir seni kafillikka olish kerak bu yerda. Shundagina senga ruxsat berishimiz mumkin borib kelishing uchun dedilar. Yigit atrofga qaradi va ko'zi Abu Zar roziyallohu anhuga tushdi. Va dediki, shu odam menga kafil bo'ladi. Abu Zar roziyallohu anhu ham qabul qildi. Tanimaydi u odam. Birinchi marta ko'rib turibdi. Yolg'on gapirayotgan bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Jazosi nima? Kelmay qolsa, o'rniga qatl qildi. Yigit ketdi yurtiga. 3 kunga ruxsat so'radi. O'sha yetimni molini beradi, qaytaman deb berib, qaytaman deb va'da qildi va ketdi. Hamma hayron. Bu voqeani bo'lganidan
Umar roziyallohu anhu hayron. Bunday voqea birinchi marta sodir bo'lyapti. Ota-onasi o'ldirilgan yigitlar hayron. Abu Zar roziyallohu anhu hayron. Nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Mavhumlik. Ana o'sha payt Umar roziyallohu anhu Abu Zar roziyallohu anhuga xabar yubordi. Agar qaytib kelmasa 3 kunda men qonunda qanday bo'lsa, qanday hukm berilgan bo'lsa, uni senga amalga oshirishga majburman. Ya'ni qonundir. Hamma xavotirda 3-kun keldi. Butun shahar kutyapti. Butun shahar keladi. Yolg'on aldab ketadi, aldab ketmaydi. Abu Zar boshi ketmaydi. Hamma bu savol bilan, hammaga qiziq. Ana o'sha payt vaqt tugashiga ozgina qolganda xabar keldiki, shahar darvozasidan biri changga botib kirib keldi. To'zonlarning ichida shoshib, bu o'sha yigit edi. Qaytib keldi. Nima uchun qaytib keldi? Nima uchun? O'lish uchun qaytib keldi. Hamma hayratda, hamma uni kelmasligiga %90 aminda, balki %99 amin uni kelmaydi u. Chunki biz bilgan hayotda shundayda, bugun o'sha payt ham shunday bo'lganda, deyarli shunday bo'lganda kelmaydi. Lekin u keldi. Va so'rashdi, nega kelding? Chunki hayratlanishyapti. Nega bu jonni qutqarib qolish imkoniyatidan voz kechding? Qochib ketsa bo'lardi. Dediki, kelishimning sababi shuki, musulmonlarning orasida ahd va vafo qolmabdi demasliklari uchun. Va'daga vafo qolmabdi demasliklari uchun qaytib keldi. Keyin Abu Zardan so'rashibdi. Sen nimaga tanimaganingga rozi bo'lding, kafirlikka o'tding? Deganda Abu Zar roziyallohu anhu aytdiki, musulmonlarning orasida ishonch qolmabdi. Bir-biriga ishonch qolmabdi. So'zni qadri qolmabdi. Demasliklari uchun tanimasam ham kafirlikka o'taverdim. Bu holatni ko'rib turgan boyagi ikkita bola otasini o'ldirgani uchun jazo talab qilayotgan yigitlar biz ham voz kechdik. Ko'rinib turibdi, aybiga pushaymon bo'ldi. Qatl qilinishini istamaymiz. Ulardan so'rashdik, shuncha kundan beri oyoq tirab turuvdinglar-ku, o'ldirasan deb. Nimaga o'zgardinglar? Deganda yigitlar aytdiki, musulmonlar orasida marhamat qolmabdi demasinlar. Marhamatsiz bo'lib ketibdi musulmonlar, bir-biriga marhamat qila olmaydigan bo'lib qolibdi demasliklari uchun biz uni afv